Mamlakatimizda hozirda 177 ta oliy ta'lim muassasasi faoliyat yuritmoqda. Talabalar soni bu yilgi o'quv yili hisobidan 1 millionga yetdi. Oliy ta'lim muassasalarida o'quvchi 211 ming nafar, talabaning esa turar joyga ehtiyoji bor. Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi mutasaddilari ishtirokida bo'lib o'tgan matbuot anjumanida talabalarni turar joylar bilan ta'minlashga doir yangiliklar haqida ma'lumot berildi. Yangi o'quv yili boshlanishi bilan ayrim talabalar va ularning ota-onalari o'rtasida uy-joy topish bilan bog'liq masala dolzarblik kasb etadi. Oliy va o'rta maxsus ta'lim vaziri ayni masalalarga oydinlik kiritdi. Bugun 91 ming talaba o'rni bor. O'zbekiston bo'yicha 91 ming joy bor talabalarga. 2016-yilda 58 ming edi. Bu hozir yana ko'payadi yil yakuni bilan. Endi ehtiyoj qancha? 211 ming talaba ehtiyoj bor talabalar turar joyiga. 211 ming talaba. Kecha-kechagacha talabalar turar joy bilan ta'minlash 27% bo'lgan bo'lsa, hozir 47%ga borib chiqyapti. Mana shu qurilishlar talabalar turar joyini ko'paytirish hisobiga. Bugun shu 2022-yilda 60 ta talabalar turar joyida qurilish tender loyiha jarayonlari ketyapti. Shundan 38 tasida qurilish ketyapti. Hozir 38 ta talabalar turar joyi qurilyapti. Hozirda talabalar turar joylardagi holat bilan tanishish maqsadida yotoqxonalardan birida bo'ldik. Hozirgi kunda bizda talabalarni asosan birinchi kurs talabalarini talabalar turar joyiga joylashtirish bilan shug'ullanmoqdamiz. Bunda har bir fakultetimizda ishchi guruh tashkil etilgan. Hozirgi kunga qadar bizda umumiy hisobda 3262 nafar talabani talabalar turar joyiga joylashtirdik. Yuqori kursda ijaraga ehtiyoj bor. 50% talabalarimiz, ya'ni o'sha ijara xonadonlarda yashash kerak bo'ladi. Hozirgi kunga qadar mana shu 300 dan oshiq talabalarimiz ijara shartnoma qilib, o'sha 50% miqdorda subsidiyalar ajratishga arizalar topshirdi. Bu yil yotoqxona ishlari bo'yicha joylashimiz onlayn tarzda amalga oshirildi, raqamlashtirilgan tarzda. Yotoqxonaga joylashimizda talabalarning uzoq hududga turishi, bitta oilada ikkita kontrakt o'qishi, ijtimoiy sharoitlari inobatga olindi. Yana bir muhim jihat, shartnomalar matbuot anjumanida bu boradagi fikrlar ham bildirildi. Kontraktlar 3 yildan buyon oshmadi, bu yil ham oshmadi. Aksincha, tabaqalashtirilgan, ya'ni xalqimiz tilida super kontraktni 10%ga tushirildi. Ularni 4 marta bo'lib to'lashga ruxsat berildi. Chunki hammasi sharoitdan kelib chiqib, kontrakt mablag'i to'lagan ota-onalarni menimcha daromad solig'i ham ozod etiladi. Topshiriq shunday bo'ldi muhtaram prezidentimizdan. Qaysi oliy ta'lim muassasasiga pul yetmasa, byudjetdan berarmiz. Davlat yordam qilar, lekin xalq uchun kontraktni ko'tarmaysizlar. Bugungi sharoitdan kelib chiqib ko'tarmaysizlar. Bu juda katta siyosiy iroda, chunki hozir buni ham ochig'ini aytamiz. Kontrakt mablag'laridan tushgan pul talabani o'ziga qilinadigan xarajatni 68%ini qoplayapti. Kontrakt narxlari 3 yildan beri ko'tarilgani yo'q. Bu har bir talaba uchun juda ham yaxshi yangilik. Bizning oilada ham 2 ta talaba. Bu bizning oila byudjetiga ham ancha foyda keltirdi. Bizning oilamizda 3 ta aka singilimiz, uchalamiz ham oliy ta'limda o'qiymiz, uchalamiz ham davlatda kontrakt asosida o'qiymiz. Universitet. Kontrakt narxlari oshmagan esa bizga foyda, chunki xuddi o'tgan yilgi narxlarda to'laymiz. Ma'lumot uchun 2016-yilda O'zbekistonda 77 ta oliy o'quv yurti bo'lgan bo'lsa, bugungi kunda ularning soni 177 taga yetdi. Ularda tahsil olayotgan talabalar soni 200 mingdan 1 million nafarga oshdi. Toshkent shahar hokimligining xabar berishicha, poytaxtimizda bir hafta ichida 10 ming o'rinli talabalar uchun turar joylar yaratiladi.